Hammaga assalomu alaykum. Hozir 30-iyundan boshlab Госуслуги orqali Rossiyaga kirib kelmoqchi bo'layotganlar qanday qilib ariza to'ldirishlari kerakligini, ya'ni kelish sanalari va kelish maqsadlarini arizasini qanday qilishlari kerakligini ko'rsatib beraman. Buning uchun Госуслуги ga kiramiz. Mana bizni Госуслуги. Госуслуги da bosh sahifamizda, mana bu bosh sahifa sanaladi. Bosh sahifani pastrog'ida "Где вы находитесь" degan bo'lim bor. "Где вы находитесь" degan bo'limda "Собираюсь в Россию" ni tanlash kerak bo'ladi Rossiyaga kelmoqchi bo'layotganlar 30-iyundan boshlab. Rossiyani ichidagilar "Нахожусь в России". Demak, "Собираюсь в Россию" ni tanlaymiz. Tanlaganimizdan keyin kelish maqsadi "Цель поездки" degan joyda tanlanadi. Работа bo'lsa, misol uchun, работа ni belgilaysiz. Undan keyin savol chiqyapti. "Вам нужна виза в Россию?" Rossiyaga siz uchun viza kerakmi, deyapti. Tabiiyki, siz yo'q deb belgilaysiz, chunki O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolariga viza kerak emas Rossiyaga kelish uchun. Undan keyin "Продолжить" tanlaymiz. Tanlaganimizdan keyin "Заполните заявление о въезде при необходимости" deyapti. Rossiyaga kelish uchun arizani zarurat bo'lsa to'ldiring, deyapti. 30-iyunga kelib arizani shakli chiqib keladi. Hozircha mana shunaqa. Ya'ni ekzamen topshirish kerakligi eslatilyapti va kelish uchun заявление to'ldirish kerakligi aytilyapti. Mana заявление ni bossangiz, ichida hali заявление formasi yo'q, lekin 30-iyundan boshlab заявление ni formasi chiqib keladi va o'sha formadan foydalanib arizani to'ldirish mumkin bo'ladi. Bu shunchaki tanishuv videosi edi, ya'ni sizlarga qanday qilib kelish uchun maqsadni va sanani ko'rsatiladi Госуслуги orqali, shuni tushuntirib bermoqchi edim, xolos. 30-iyunga kelib yana bunaqa videolarni sonini ko'paytiramiz. Chunki bu foydali, buni qilish kerak, chegarada ko'p turmaslik uchun birinchi o'rinda va hokazo. Foydali bo'ldi degan umiddaman. Telegram kanalimga albatta obuna bo'linglar va boshqa sahifalarimga ham, boshqa tarmoqlardagi sahifalarimga ham obuna bo'lsalaring, xafa bo'lmanglar.